Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun biz mana Kattaqo'rg'on mol bozorida mayda mollar narxlarini chiqarib o'tamiz. Bittadan like bosib, podpisatsiya tugmasini bosib qo'yasizlar. Mana Kattaqo'rg'on mol bozori. Hozir sizlar bilan birgalikda video roliklarni chiqarib o'tamiz. Like bosib, podpisatsiya tugmasini bosib qo'yasizlar. Narx qancha? Bozor qancha so'ra? 35. 4.5 deyapti-lar, ana bozor 35 so'ra. Bunsa narx qancha? 5ga 4.5. 5ga 4.5. Bunsa 5ga 4.5, bunsa qancha? Bu 5 va 4.5 mana. Qancha? 4 million. 4 million bunisi? Bu ham 4 million. Bozor qancha so'ra? 31 mana 32. Buni 31, buni 32 so'ra bozor mana. Mana bunisi. Qancha bunisi narxi qancha? 4.5. 4.5 bunisi 5, bu o'rtadagisi 5. Bozor qancha so'ra? Bozor 2.5 million deyapti. Buni 4 million 2.5 million mana. Mana. Mana buni 100 so'ram. Kim so'ralar? Gapolga bormang. Mana boqishga tayyor ho'kizlar. Bular egalari hozir yo'q ekan.